millat quyoshi deya e'tirof etilgan Nizomiddin Mir Alisher Navoiy jahon adabiyoti xazinasini o'zining hassos she'riyati, buyuk hamsasi, fan sohalarining turli tarmoqlariga bag'ishlangan boy ilmiy merosi bilan boyitgan so'z san'atkoridir. O'z ijodiy merosida 26 mingdan ortiq lug'at boyligidan foydalangan bu buyuk daho salkam 6 asrdan buyon asarlaridagi chuqur falsafiy mushohadakorlik, ma'no mohiyatining keng ko'lamligi va nazmiy merosidagi fasohat dengizining bepoyonligi bilan jahon ahlini hayratga solib keladi. Balki shuning uchun bo'lsa kerak, uning asarlari hali hanuz dunyo olimlari tomonidan o'rganib kelinmoqda. Ma'lumki, o'zbek xalqining ulug' mutafakkir shoiri Alisher Navoiydan sharq klassik adabiyotining barcha janrlariga oid juda katta hajmdagi boy meros yetib kelgan. O'z davrida yuksak gumanistik g'oyalarni badiiy barkamollik bilan ifodalab bergan adib asarlari asrlardan asrlarga, nasllardan nasllarga o'tib ardoqlanib kelinmoqda. Shuningdek, yangi avlodlarning ezgu umidlari, ajoyib orzulari zuhuri yo'lida ham ilhom baxsh kuchga aylandi. Shuning uchun ham ular qo'lyozma va bosma holida keng tarqalgan. Bugun ushbu asarlar nafaqat muzeylarda va kutubxonalarda, balki ko'plab navoiyshunos olimlarning, shuningdek, nodir va noyob qo'lyozma va toshbosma asarlarga qiziquvchi ilm sohiblarining xonadonlarida ham saqlanmoqda. Turkum ko'rsatuvlarimiz davomida tarix fanlari doktori, professor Haydarbek Bobobekov bilan bo'lgan ko'plab suhbatlarimiz natijasida olim o'z kutubxonasida Navoiy ijodini tarannum etib turuvchi ko'plab qo'lyozma va toshbosma asarlar borligini ta'kidlagan. Biz shu qo'lyozmalarim haqida ham ko'p gapirishganmiz. Endi shularda ichida boyozlar bor. Boyozlar haqida ham gapirganmiz ancha. Haydarbek Bobobekov, tarix fanlari doktori, professor. Shu boyozlarda ichida juda ham ko'p Alisher Navoiyning g'azallari bor. Mana menda bor boyozlarni betga ajratib oldim. Hammasida borda. Bittadan, ikkitadan, uchtadan har xil nimaqangida shu Alisher Navoiyning g'azallari berilgan. Mana hozir bizda Navoiy shunoslar bor, adabiyotchilar bor. Navoiyni hammamiz maqtaymiz. Lekin shu bitta she'ri, g'azali yoqib qoldi deb alohida daftarchaga ko'chirib olganni jam kamdan kam deb o'ylayman. Hamma deb ayta olmayman, chunki men bilmayman. Lekin kamdan kam. Avvallari mana oddiy bir kichkina kitobcha. Nima kitobcha deyapman? Bu yon daftari kimdir ko'chirib olgan. Mana shunda Alisher Navoiyni g'azalini mana ko'chirib olgan. Endi men o'ylaymanki, yonida olib yuradigan odam o'zi ham shoir bo'lish kerak. Keyin birinchi qo'lga tushgan emas, eng yaxshi ko'rganini ko'chirib oladi. Mana mana shu yerda shu Alisher Navoiyni o'zbek tilida esa. Va hammasi mana shu yerda ozgina bo'lsa ham Alisher Navoiyni mana bu yerda yozib qo'ygan. Navoiyda. Mana mana shu men hozir bemalol aytishim kerakki, mana shu odamda ko'p shoirlarni g'azallar yozilgan, lekin Alisher Navoiyni bitta g'azalini olgan. Demak, shu o'sha mana shuni yozgan muallifga, egasiga shu Alisher Navoiyni mana shu g'azali yoqqan. Men aspirantlik vaqtimda bir Afg'onistonlik shoir Amir Alisher Navoiy kitobini chiqargan. U ham o'qigani kelgan edi. Lekin o'sha juda ham iste'dodli o'zbek shoir
Maşu kitapta yazımdan bergen kari. Alisher Navoiyni Afganistan'da çıkartılgan kitap. Bilmiyorum bette kütüphanelerde var mı yok mu? Yani bu ben aspirantlı vaktim 1972-75 yılda gap. Uzun 69 aspirantura kirganman, lekin bu bilan şu aspiranturanın oxirgi yıllarida tanışganman. Yani ko'p suhbatlashganmiz, gapirib berganda, keyin Husayn Bayqaroni ham kitobini chiqazgan. Lekin uni bittasi o'qib chiqaydi, Buxoro olib ketib qo'shildi, esdan chiqib ketdi. Mana yana o'shanga o'xshagan yana bir bayoz kichkina. Bu muqovasi yo'q edi. Shu kitoblar orasida chiqib qoldi, men o'zim buni yopishtirib muqovasi qo'yganman. Men bitta Nizomiy, Huvaydo Hikmet, Turdu, Navoiy, Qorilarni g'azallari bor. Kichkina bitta ham shu o'zi tanlab, eng o'ziga ma'qul bo'lgan Alisher Navoiyni g'azali mana. Tepada yozib qo'ygan mana. Navoiy. Shu Navoiyni g'azalini ko'chirib olgan. Men qog'ozi qanday qadriga yetib, hech bekor ishlatgan joyi yo'q-da. Hamma joyda, hamma betini ishlab, hammasini yaxshilab saqlab yurgan. Mana shu o'zini doirasidagi do'stlari bosh joyda o'qib bergandir, yoki o'zi uchun, oilasi uchun yozib qayta-qayta o'qiyotgandir. Yozgan narsa hech qachon bir marta yozib shunday esdan chiqib ketmaydi. Albatta buni umrida ancha marta qayta-qayta o'qiydi. Chunki yaxshi ko'rgani. Ehtimol mana bu hech shunaqasi emas. Maqtanib mana ana bu zo'r ekan, men uni ko'chirib oldim deb o'sha atrofdagi o'rtoqlariga, do'stlariga o'qib bergan bo'lishi mumkin. Farzandlariga o'qib bergan bo'lishi mumkin. Chunki u vaqtda pechatli narsa bo'lmagan, faqat qo'lyozma, qo'lyozma, qo'lyozma. Qo'lda ko'chirilardi. Stol ustida turgan 25 ga yaqin bu qo'lyozma va toshbosma asarlar bayoz shaklida bo'lsa-da, ularda Alisher Navoiy ijodining eng sara namunalari o'rin olgan. Hozir bir nechta bor. Mana bu ham bir qiziq. Alisher Navoiyning Xamsatul Mutaxayyir. Buni Roji degan xattot ko'chirgan. Albatta muhri ham turibdi. To'lug'mas parcha. O'zi to'liq bo'lgandir, mani qo'limga mana shu bir parchasi tekkan. Men qiziqib ensiklopediya boshlarini ko'rdim. Bu asar juda ham kam nusxada ekan aslida. Untagan bormaydi. Mana yana bittasi menda bor, hech qayta hisobga olinmagan. To'liq bo'lmasa ham har qalay mashhur xattot ko'chirgan nusxa. Roji ko'chirgan. Xamsatul Mutaxayyirning asarida parça. Men menga bu bunaqa parçalar ko'p bo'lishi mumkin, lekin xattot maxsus ko'chirib yozgan narsa bu juda qimmatli hisoblanadi. Oddiy odam emas, mashhur bo'lgan xattot. Ya'ni ko'p asarlarni ko'chirgan, xati chiroyli, go'zal o'ziga yarasha. O'zini muhrini ham bosib qo'ygan. Bunaqa narsalar albatta odamlarni shaxsiy kutubxonalarida jamg'armalarda chiqish mumkin. Men yana qayta-qayta aytaman, men ko'p ko'rganman shu Alisher Navoiyni bayozlari boshqa asarlarini ko'chirgan holatda ko'rganman. Bunga ancha bo'ldi. Demak, bor ekanki, shu narsalarga e'tibor berish kerak. Mana ana bu bayoz varalari titilib ketgan. Endi mana odatim o'tgan safar ham aytdim, restavratsiya qilmayman. Ta'mirlamayman. Shu qanaqa qo'limga tekkan bo'lsa, o'sha topgan qanaqa holatda shuni saqlayman. Iloji boricha undan battar bo'lib ketmasligi uchun abaylab ko'riladi. Mana mana shunda qiziq joyi shu hammasi o'zbek tilida yozilgan g'azallar. Turli shoirlarniki. Ko'proq bitta mana shu Qo'qondek, keyin Yassaviyniki, Huvaydo, shular qatorida Alisher Navoiyni ham bir ikkita asarlari kirgan.
ismi Navoiyda tepede kızıl bilen yazıp koygan. Navoiy şu Navoiyni gazali. Nöbetin Navoiyga bir nechta kirgan asarlardan. Nöbetim Navoiyniki. Endi o'sha dastlabki yozilgani ham chiroyli qilib dona-dona o'qisa bo'ladi. Mana shu asarlarini. Bunda hammasini varaqlab chiqib yana chiqadi-yu, menda shu bugun ko'rsatish uchun shu kitobning o'zida Navoiyni 4 ta g'azali kirgan. Ustozimiz Haydar Bekani qo'lyozmalari yoki ilmiy meroslar bilan yana tanishib turibmiz. Erkin Mirkomilov, ilmiy tadqiqotchi. Qo'lyozmalarda ham albatta qaysi davrni olsak ham, qaysi qo'lyozma olsak ham, aksar qo'lyozmalarning ichida Navoiyga bag'ishlangan asarlar yozilgan yoki Navoiydan ko'chilgan g'azallar yoki Navoiydan keltirilgan parchalar, ruboiylar, har xil qo'lyozmalarda ham uchrab turibdi. Endi albatta bilamizki, bu qo'lyozmalarning har biri o'z davrida, har xil davrlarda yozilgan. Bu shuni ko'rsatadiki, Alisher Navoiy ijodiga xalqın juda bir qiziqishi katta bo'lgan. Chunki ko'p qo'lyozmalarda uchradi, mana ko'rib chiqdik. Bayozlarda ko'chirilgan, boshqa anaqa tarixiy kitoblarda ham mana bor ekan. Mana shulardan bittasini oladigan bo'lsak, mana tarix tomda qo'lyozmalardan bittasi, mana bu qo'lyozmani tuzilishi mana muqovali jigarrang rangidagi muqova, ichida tarix tomda qo'lyozmani azmani mana bu yerda, mana shu betida tarixiy amir Kabir Mir Alisher. Men bu fors kitob ekan. Va iqlimi Suxani Aroy Nizomiddin Amir Alisher mutaxallis bin Navoiy. Ya'ni Nizomiddin Amir Alisher Navoiy taxallusi bilan deb keltiryapti. Navoiy haqida bir qisqa ma'lumot keltirilgan. Ya'ni qizil siyohda ajratilib yozilgan varaqlari soni bor ekan 36-chi varaqda shu Alisher Navoiy haqida bir qisqa tarixiy ma'lumot keltirilgan. Hayot ijodi haqida. Yo'q, yana boshqa qo'lyozmalar ham uchrab turadi. Endi bu qo'lyozmani yozilgan yillari aniq emas, chunki oxiridagi varaqlari yo'q ekan. Muqovasi o'ziniki, jigarrang rangda charmlangan. Navoiy va boshqa ko'plab buyuk shoirlar qalamiga mansub bitiklarni o'z bag'rida saqlab kelayotgan ushbu qo'lyozmalar haqida kechayotgan qizg'in suhbatimiz ular orasida professor uchun eng qadrligi bo'lgan noyob asar haqidagi fikrlar bilan davom etdi. Jomina Nafohotul Uns qo'lyozmasi. Bu qo'lyozmani tarixi Alisher Navoiy Jomiga iltimos qiladi. O'sha o'tgan avliyo yu mashhur allomalarni haqida bir kitob yozgan. Keyin Abdurahmon Jomiy Alisher Navoiyning iltimosi bo'yicha shu asarni yozib tugatadi. Keyin xattotga beradi. Xattot ko'chiradi. Birinchi ko'chilgan nusxa xattot tomonidan. Chunki Alisher Navoiyga ko'rsatish endi qo'l yozmasini hammamiz bilamiz. Birinchi qo'l yozuvimiz qanaqa bo'lish. Endi Jomiy o'zi yana qaytadan ko'chirmasdan o'sha yozgan narsani xattotga bergan, mana xattot qanaqa ajoyib qilib, chiroyli qilib ko'chirgan. Oltin suv bilan ramkalar qilingan yozuvlar edi. Bu sof oltindan qilingan narsa. Mana shuni Navoiyga bergandan keyin ko'rib chiqib, mana shu yonlariga belgilarni qo'yib qo'ygan. Endi Alisher Navoiyning dastxati bor. Dastxat chiqilgan. O'sha kitobni mana shu Alisher Navoiyni dastxati shu kitobni yozgan. Mana shu dastxatni men asos qilib olib taqqoslab ko'rdim. Shu taqqoslab ko'rganimda mana shu dastxatga o'xshagan
İyilik bitti, yozu çıktı. Hoş yazdı. Ve uşanım ben Alişer Novay'ın gidip ettim. Ana okşagenlerde kısabladım. Yani ikilengeler hemen var. Okşaydım mı, okşamaydım da haliye. Acıyan burtarı varıp da, burtarı varıp sandıp etmesin de. Fakat yakşı okşagenlerine kısablayıp çıksam, iyilik bitti çıktı. Şimdi Alişer Novay'a etken derslerde cami şu şey, joylardan bilgilerini yönünde tezdir tuğurlayıp, tuldurup yazgan. Cami'ninki hem dashatı var, nuskası. Uşengi takasla kurdum. 84'te çıktı. Demek 84'te Abdurrahman Cami'nin dashatı, 51'te Alişer Novay'ın dashatı var. Şimdi koganları kimge tişliyken de ikilendim, uyladım. Çünkü çok adam kolye giymezlik gerek. Kim koş, uşa davrdaki şoirler, boşlarını koru, koşfini, dashatını toptum. Uşa dashatını top, takoslar kursam, bana şu koşfini, kogenleri, hemması koşfini, dashatı bulup çıktı. Koşfini naklışım ki, katalogda kurganımda, koşfi hem şu kol yazmanı, nuskasını kuşurup, kuygen eken. Uşa nuska, diyem çıroğlu yazılgen, diyem hatot ke uçsagen. Uzu oğlum, hamayın maşhur. Şaşlası inişte şu nuskası bu. Bana bana şu, 84'te çoğumin eken, bu butamayı bilgiyle koygen, bunu ise Alişer Novay'ın eken. İstegen korusu şu Alişer Novay'ını. Eken çoğumin eken, dasgatı bulan. Ana buyurdu, ana bu bana Alişer Novay'ını dashatıya cüzü ham okşaydı. Ana bunlar. Ana bu. Bitti. Bana maşuna kanki okşagenlerden takaslıkla konuş mümkün. İşte uzun az kitabın dashatıya tolu okşak giderdi. Bitti Abdurrahman Cami. Yozuları. Uşan için bu en kadirli, en kıymetli hammasıdır. Mesela bundan ama oğlan yazan kul yazmaları var. Lekin bunu en uluğduk soplayayım. Herkali, hala da bilmeyim ben, Cahon'da Alişer Novay'ını 50 bitti dasgatı, Cami'ni 84 dasgatı, bitti kitapta borligi, benim şey yok hala. Bu kol yazma oladigan bo'lsak, qog'ozi keyin qilingan muqova ekan. İçide ham bayoz, içide Türkiy şiirler, Türkiy ma'lumotlar yig'ilgan. Bu yerda hozir mana buni oladigan bo'lsak, bu betida Alisher Navoiyga bir g'azali keltirilgan. Oddiy qo'l yozma ko'rinib turibdi, varaqlari ham juda ham eski qadimiy varaq emas, endi 19-chi asr bo'lish kerak. Navoiy g'azalini o'qiydigan bo'lsak, ko'ngilda zarra dard etgudek hamdard yorim yo'q. Musofirman bu dunyoda o'zingdan o'zga yorim yo'q. Mani termil turib yo'ling uza ko'p intizor etma. G'amingda mundan ortiq tortgudek dilda qarorim yo'q. Kuyingaki yugurdim ki yiqildim goh o'ttir o'ltirdim. Bu kun holimga boqsam yurgudek hargiz madorim yo'q. Tamom xalq olam holimni ko'rdi, hujum o'ldi. Boshimga zarra ishqi tushibdir, andin orim yo'q. Yonib keldim diyorimdan sani pesht fano aylab g'arib holimga bir sandan digar hech ham g'uzorim yo'q.
Misoli kaf itidek ergashib man nomit etma. Kuyingni yasta kuyingni yastayib jondan bo'lak senga nisorim yo'q. Mani ishqing o'tida kuydirib bechoralar qilding. Kuyingni itlariga hamdam o'lmasin ketarim yo'q. Navoiy ter ishqingni hadangni to'kdi qonimni yurakda dard dog'imdan bo'lak hech lola zorim yo'q. Mana endi buni qisqa mazmuniga qaraydigan bo'lsak, albatta bu yerda ishq muhabbat ko'rinib turibdi. Albatta bular ma'nosini ishq muhabbat ma'nolarini etadiganga qaraydigan bo'lsak, ularning o'zi yerisha ikki xil ma'nosi bor. Bir haqiqiy ishq bo'ladi, endi majoziy ishq bo'ladi. Haqiqiy ishq albatta Allohga yoki Xudoga, Tangriga bag'ishlangan bo'ladi. Endi insoniyat orasidagi ishqlar, muhabbatlar bular majoziy bo'ladi-da. Endi bu yerda ko'rinib turibdiki, endi Navoiyda, endi Navoiylarni ham ba'zi bir vaqtlar bo'ldi-ku, shunaqa talqinlar, ishq muhabbat ekan, lekin bu yerda haqiqiy muhabbat haqida, ya'ni mana shu g'azalda ko'rinib turibdiki, Alloh taol Navoiyni yozgan muhabbati bu haqiqiy Xudoga, haqiqiy ishq, yoki haqiqiy muhabbat haqidagi Alloh taolaga qaratilganini ko'rinib turibdi. Chunki yerda bir musofirman bu dunyoda degani bu hech kim qachon bir insonga gapirilgan gap emasdi. Endi bu oxiratga anaqasi yotibdiki, musofirman bu dunyoda degani o'zi bir ishora bo'lib turibdiki, ana Alloh taolaga nima deydi, qaratilgan haqiqiy muhabbatlar haqida yozilganki, mana shulardan tushunib olishimiz mumkin. Boshqa qo'lyozmalarni ham o'qib ko'rsak, ularda ham bor, bu qog'oz qizil rangda mana naqshlar bostirilgan. Endi bunda boshqa qo'lyozmalarga qaraganda sal boshqacha ham 5 ta mana chiroyli naqshlar qizil muqovali, endi o'ziniki bu hammasi mana ko'rinib turibdi. O'ziniki haqiqiy hali nima deydi, saqlanishi ham juda bir chiroyli shaklda saqlangan. Bu ham qo'lyozmani ko'rdik, bu ham boyoz, ichida har xil anaqalar bor, lekin buni boshida bir narsa bor ekanki, sal uni ham qo'shib o'tishimiz kerakki, Abdurahmon Jomini 40, ya'ni 40 hadis kitoblari bor. Endi ustozimiz ham aytdiki, zamondosh bo'lgan Abdurahmon Jomini Alishanoviy 40 degani 40 degani, ya'ni 40 ta hadisni yozib, shunga forsiy Abdurahmon Jomini forsiy g'azal baytlar tuzgan. Endi bu yana bir yerda aytiladiki, kimki endi hech bo'lmaganda deb kelib chiqadi-da, hadis hali hadislar juda ko'p. Endi hech bo'lmaganda har bir musulmon kishi shu 40 ta hadisni yodlab, shunga amal qilsa, albatta bu ham jannatga, oxiratda bir yaxshi maqomlarga erishish mumkin degan mazmunlar keltiriladi va shunga amal qilib 40 ta hadisni mana arabcha matnni keltiradi va unga forsiy iboralarda yozilgan anaqa farsi iborada yozgan g'azallari yoki she'rlar deymiz. Endi xuddi shuningdek Alisher Navoiyda ham shu narsa bor, ya'ni 40 hadisi bor, 40 yozgan, u turkiy tilda, endi albatta Alisher Navoiyniki turkiy tilda yozgan. Dunyoda Alisher Navoiy kabi asarlari keng tarqalgan. Jahonning deyarli har bir chekkasida kitoblarining nusxalari saqlanayotgan boshqa bir ijodkorni topish qiyin. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish kerakki, buyuk Tahoning nafaqat hayoti va ijodi, balki fikrlari, izohlari ham katta ahamiyat kasb etadi. Dar haqiqat Haydarbek Bobobekov xonadonida haqiqiy xazina saqlanmoqda desak, hech mubolag'a bo'lmaydi. Bu yerda asrlar silsilasiga tosh bergan, tarixning oltin zarvaraqlaridan so'zlab turuvchi shunday nodir va noyob qo'lyozmalar ham borki, ular haqida ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz.